Assalomu alaykum, YouTube kanalida obunachilar. Mana bug'doylarimiz mana sindirilgan, mana ko'raverasizlar. Haliga chiqarib beraveramiz mana YouTube kanalida, mana Telegramimizga tashlab qo'yapmiz. Makkalar mana singani bor mana. Mana makkalar sinig'i bor mana. Yana makkalarimiz bor mana. Bular bitta chiqqan. Mana makkalarimiz mayli bor mana. Mana mayin makkalarimiz bor mana. Mana shunaqa qilib chiqarib, bugun molga, qo'yga sindirilgan makkalarimiz bor mana. Makkalarimiz mana toza makkadan chiqqan makkalar mana. Bu yerda 100% aralashma yo'q bizda. Toza ish qilamiz. Hamma yo'l joyida. Bemalol kelaverasizlar. Telegramga tashlab qo'yapti.